Oyog'imni в общем buklolmasdim, mana shu tikka, mana shu nima deydi, tikka qilib yuraman, ko'tara olmasdim mana shu oyog'imni. Avvalambor, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hammanglarga. Man Qozog'istondan keldim, Sariog'och rayonidan. Yoshim 60da. Otim 60ga o'xshamaysiz, uzr, kechirasiz, gapingizni bo'ldim, 60ga Hamma o'xshamaysiz. shunaqa deydi, rahmat kayfiyatimni ko'targaningiz uchun. Man mana shu oyog'im, ikkita oyog'im ревматоидный artrit, poliartrit, buklanmasdi. Namozni stolda o'qib o'tirib o'qiyman. Mana shu oyog'im mana shunaqa buklanmas, ishib, mana shunaqa koftadek bo'lib keldida, tirishib, mana shu pingvinga o'xshab yurardim, anaqa yurolmasdan. Bugun endi, xudo xohlasa, to'rtinchi kun. To'rtinchi kun, ha. To'rtinchi kun. Bugun ertalab turib rosa xursand bo'ldim. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Boya yig'lab ham oldim. Qarasam, mana bu eshiklari yumshab, mana bu eshiklari yumshab. Отёк lar ketib. Ha, mana bu tirishganlari mana anaqa quyib yubordida. Spazm bo'lib qolgan joylar. Ha, endi anu o'rtog'imga, dugonamga yurib ko'rsatdim. "Voy, xudoga shukur", dedi. Anaqa figurangizni ko'rsatyapsizmi, kuldi manga u. Anaqa oyog'im buklanib, yurishlarim yaxshi bo'lib, alhamdulillah, xudoga shukur, beadad shukur Allohimga. Endi sizlar sababchisizlar deb, Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Amin. Rahmat kattakon. Boya yig'lab oldim. Xudoga shukur, alhamdulillah, xudoga shukur. Mana. Yaxshi bo'lgan bo'lsangiz, biz xursandmiz. Yaxshi. O'zi bu yoqda yemirilish bormidi deyman? Yo'q, yemirish demadi, anaqa poliartrit. Ревматоидный poliartrit. Barmoqlarda Shunaqa dedi. o'zgarishlar yo'q? Keyin yo'q, anaqa qo'llarimda anaqa nima deydi, tirishib, anaqa qilib qolardi, ertalab qotib qolardi. Man bunda kecha bularga aytdim, anaqa Muhammad Ali, Muhammadjonga, mana bunaqa, mana bu qo'lim mana shunaqa ishib ketgan. Отёк lari ancha qaytgan. Mana qaytdi, mana yo'q, xudoga shukur, alhamdulillah, xudoga shukur. Oldingi holatingiz bilan hozirgi holatingizni qanaqa qilib taqqoslagan bo'lardingiz, qanaqa qilib aytib bera olgan bo'lardingiz? Oldingi holatim, birinchi kelganimda man bundoq videoga nimaga tushirib anaqa qilmabmanda. Endi bizni har doim vaqt bo'lmaydi videoga olishga. Odamlar iltimos qiladi, har bitta odamni до и после sini qiling deb. U narsaga zotan iloj topolmay qolamiz, fursat topolmay qolamiz. Ikkita o'g'lim olib keldi mani, ikkita o'g'lim qo'limdan ushlab bitta Qo'lingizdan yetaklab olib kelishdi. Ha, endi o'zim sal yurishga qiynalib, endi man pingvinga o'xshab mana shunaqa oyog'imni sudrab, oyog'imni buklolmasdan, oyog'imni в общем buklolmasdim, mana shu tikka, mana shu nima deydi, tikka qilib yuraman, ko'tara olmasdim mana shu oyog'imni. Keyin u o'g'lim ikkalasi ketdi. Mana shu yerda bitta dugonam bor edi, o'shani uyida ana u olib kelib tashlardi mani. Bugun o'zim keldim. Qorlarda u domda turar ekan, o'zim keldim, xursand bo'lib, oyog'imlarim buklanib, yaxshi yurib keldim. Mana, xudoga shukur, mana bunaqa buklanmasdi. Unaqa buklanmasmidi? Mana bunaqa buklolmasdim, mana bunaqa ko'tara olmasdim. Endi yurib ham ko'raymi? Bitta yurib ko'ring. Yurishingizda ham muammo bormidi o'zi? Yurishimda oyog'imni mana bunaqa qilib yurardim. Hozir sizlarga ko'rsatib beray. Hozir mana bunaqa qilib yurardim. Mana yurganimda, mana mana bunaqada oyog'im mana bunaqasiga в общем buklanmasdi. Hozir mana endi sizlarga, mana, alhamdulillah, xudoga shukur, mana. Bu 4 kunni ichida bo'layotgan ish, to'g'rimi? 4 kunli, mana bugun to'rtinchi kun, xudoga shukur, mana. Xudoga alhamdulillah, xudoga shukur, Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Rahmat, salomat bo'ling, xola. Mana. Sizga Boya yig'lab o'xshab oldim, mana. Sizga o'xshab kasali bor, sizga o'xshab og'riydiganlar, boraymikin, bormaymikin deb yurgan odamlarga nima deya olgan bo'lardi chetdan Agar turib? manga o'xshab qiynalib, oyoqlari buklanmasdan, mana shunaqa poliartrit, mana shunaqa ревматоидный artrit, mana shunaqa kasallar bo'lsa, kelinglar, mana davolaninglar. Hech qo'rqmasdan, ikkilanmasdan kelinglar. Mana, alhamdulillah, xudoga shukur, mana yaxshi, mana ko'ryapsizlar. Qozog'istondan keldingiz a? Qozog'istondan keldim. O'g'lim ko'rdi ana YouTubedan, mana shu Karimov nimasini ko'rib, mana endi alhamdulillah, bugun to'rtinchi kun, xudoga shukur, Allohga beadad shukur. Endi sizlar sababchisizlar, birinchi Allohdan, mana xudoga shukur, xursandman. O'zingizni ehtiyot qiling, har doim sog' salomat bo'lib yuring. Bundan buyog'iga sog'lig'ingiz haqida o'ylab biroz. Vaqt muolaja, ozgina vaqt uyingizda dam olgan paytingizda o'sha o'zini qilinadigan mashqlari bor. O'sha harakatda bo'lib yursangiz, главный si yotib, o'tirib, faqat bitta joyda bo'lib qolmasinda nimalaringiz. Harakatli qilib, mashqli qilib, vaqtida muolajalarni olib tursangiz, Xudo xohlasa, yaxshi bo'lasiz. Xudo xohlasa, inshaalloh. Aytdilar vrachlar, ko'rsatdilar упражнения sini hammasini, qanaqa qilish kerak, nima qilish kerak, hammasini aytdilar. Yaxshi. Ha, rahmat. Bitta duo qiling. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Auzubillahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Ya Ilohim, tan joninglar sog' bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin sizlardan, Ilohim. Baraka topinglar. Ishinglarni rivojini bersin, bolalarim. Alloh menga sizlarni ro'para qildimi? Allohdan qaytsin sizlarga, Ilohim. Amin. Tan joninglar sog' bo'lib, sog' salomat bo'lib, omadinglarni bersin, bolalarim. Rahmat sizga ham, tuzalib keting, Xudo Rahmat. xohlasa, mukammal shifo tilayman. Ha, rahmat. O'zingizni ehtiyot qilib, har doim mana shunaqa kulib, sog' salomat Rahmat. bo'lib yuring.